Shuning uchun azizlar, oilada erkak kishi og'ir bo'lishi kerak. Omonat bu, ota-onasining omonati. Keng fe'lli bo'lishi kerak. Masalu zawjayn kamasalil yadayni fil jasad. Eri xotinning misoli bir tanning ikki qo'liga o'xshash. Erkak bilan ayol ikki qo'lga o'xshatilyapti. Albatta erkak kishi o'ng qo'l, ayol kishi chap qo'l. Bir-biriga qiyos qilsak, bir-biriga juda ham yaqin, lekin darajaga kelganda o'ng qo'lning ulug'ligi bor. Xuddi shunday oilada erkakning ulug'ligi bor. Qo'limizni bittasi nopok bo'lsa, ikkinchi qo'l uni tozalaydi. Chap qo'limiz nopok bo'lsa, o'ng qo'l tozalaydi. To'g'rimi? Najas tekkan qo'lni o'zi poklash imkoniyati kam. Ikkinchi qo'l yordamga keladi, uni poklaydi. Eri xotini ham xuddi shunday. Xato qildimi, uni yuziga solib emas. Xato qilgan odam yomon odam emas, balki xatosini bo'yniga olmagan, uni to'g'rilashga harakat qilmagan odam u yaxshi odam emas.